Ernazar Varsala Qadılbekova. Dadol o'quv markazida skresh dasturlash bo'yicha mentor bo'lib ishlayman. Skresh dasturlash asosan 7 yoshdan 12 yoshgacha mo'ljallangan bo'lib, unda yoshlarimiz multfilm, animatsiya, GIF, ya'ni o'zlari qiziqqan o'yinlarni yasashga mo'ljallangan hisoblanadi. Asosan yosh bolalar uchun juda ham qulay dastur hisoblanib, bunda asosiy kod yozish shart emas, rangli bloklar yordamida o'zlari xohlagan multfilm, ya'ni o'zlari qiziqqan o'yinlarni yasasalar bo'ladi. Bunda asosan kichik metrajli gifimiz hisoblanib, yosh bolalarga juda ham qulay va ular qiziqadigan giflardan biri. Bunda asosan bloklar yordamida tuziladi va eng boshlang'ich sinflarimiz uchun, ya'ni kichik yoshdagi bolalarimiz uchun juda ham qulay hisoblanib, bloklar yordamida tuziladi. Asosan yosh bolalar bunda hikoyali multfilmlar, o'zlari qiziqadigan o'yinlarni yasab, o'ynashlari va asosan do'stlarga taqdim qilishlari mumkin. Ovoz yozilishi, o'zlari qiziqqan musiqalarni yaratishlari mumkin. Skresh dasturlash asosan yosh bolalarga mantiqan fikrlash, bloklarni mantiqiy jamlash va asosan matematikani ham qo'shimcha o'rgatib o'tadi. Data o'quv markazida asosan bolalarga 0 dan skresh dasturi o'rgatilinib boriladi va ular 3 oy davomida qiziqarli multfilmlar, o'yinlar yaratishlari mumkin.